Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Temir yo'l bekati UZEL arxonidan mashg'ulotlarimizni davom ettiramiz. 7-chi mavzu: strelkali ko'chalar ularning turlari qo'llanilishi. Bu mavzuni quyidagi rejalar asosida yoritamiz. Strelkali ko'chalarning temir yo'llardagi roli va ahamiyati, strelkali ko'chalarning turlari va qo'llanilishi. Strelkali ko'chalarning temir yo'llardagi roli va ahamiyati. Bizga ma'lumki, stansiyalar bir nechta yo'llardan tashkil topgan bo'ladi va bu yo'llarimiz asosiy yo'lga nisbatan parallel joylashgan bo'ladi. Parallel yo'llar guruhini birlashtirish uchun strelkali o'tkazgichlari ketma-ket joylashgan yo'l strelkali ko'cha deb ataladi. Strelkali ko'cha poyezdlarni bosh yo'ldan parkning istalgan yo'liga qabul qilish yoki aksincha istalgan yo'ldan jo'natish uchun hamda vagonlarni manevr harakatlari bilan bir yo'ldan boshqasiga olib o'tkazish uchun xizmat qiladi. Ular tuzilishi bo'yicha quyidagi turlarga bo'linadi: kristalina burchagi ostidagi qisqartirilmagan hamda strelkali o'tkazgichlarning asosiy va yon yo'lda joylashgan xillari. Bunday ulanishlarda strelkali o'tkazgichlar orqali bajariladigan harakatlarning ko'rinishi yaxshi bo'ladi va xizmat qulayliklari ta'minlanadi. Katta stansiyalarni loyihalashda strelkali ko'chaning ahamiyati katta bo'lib, harakatlarni bajarish qulayligi va xavfsizligi ko'p jihatdan unga bog'liq. Strelkali ko'chaning uzunligi stansiya maydoni va qurilish xarajatlarini tanlashda ham ahamiyatlidir. Strelkali ko'chalarni loyihalash va hisoblashda yo'loqlar orasidagi masofalar, egrilik radiuslari, strelkali o'tkazgich o'lchamlari va turlari hamda boshlanish nuqta koordinatlari ma'lum bo'lishi kerak. Strelkali ko'chalarning turlari va qo'llanilishi. Strelkali ko'chalarning quyidagi turlari mavjud: oddiy strelkali ko'cha, qisqartirilgan strelkali ko'cha, ikki kristalina burchakli strelkali ko'cha, yelpig'ich simon strelkali ko'cha, bog'lam sifat strelkali ko'cha va tarkibiy strelkali ko'cha. Har bir strelkali ko'chalar bilan yaqindan tanishamiz. Oddiy strelkali ko'chalar. Oddiy strelkali ko'chalar o'z navbatida ikki turga bo'linadi: kristalina burchagi ostida va asosiy yo'lda joylashgan. Kristalina burchagi ostidagi strelkali ko'chalarni sxemasini ko'rib turibmiz. Temiryo'l qurilish me'yorlari va qoidalarida bir kristalina burchagi ostiga 4 tagacha bo'lgan yo'lni bog'lash mumkinligi aytib o'tilgan. Agarda biz bir kristalina burchagi ostiga 5 va undan ortiq yo'llarni bog'lasak, birinchidan stansiya bo'g'izi cho'zilib ketadi. Bu esa perigondagi poyezdlarni yon yo'lga qabul qilish vaqtini uzayib ketishiga olib keladi. Kelgusida yuk oqimi ko'paysa, stansiyaning o'tkazchanlik qobiliyati tushib ketishiga sabab bo'ladi. Ikkinchidan, qabul jo'natish yo'llarining foydali uzunligi eng qisqa yo'lga nisbatan olinadi. Bu vaziyatda eng qisqa yo'l tabiiy holki oxirgi yo'l hisoblanadi. Uning uzunligini foydali uzunligiga keltirsak, eng uzun yo'l foydali uzunligi eng qisqa yo'lga nisbatan farqi juda ham katta bo'lib ketadi. Bu esa ortiqcha xarajat, ortiqcha maydon uzunligini talab etadi. Temiryo'l qurilish me'yorlari va qoidalariga asosan, qabul jo'natish yo'llarining eng qisqa va eng uzun yo'llari 150 metrgacha farqlanishi kerakligi ta'kidlab o'tilgan. Bundan ko'rinib turibdiki, bu strelkali ko'cha turidan yo'llari kam bo'lgan stansiyalarni loyihalashda foydalanish maqsadga muvofiq bo'ladi. Oddiy strelkali ko'chaning ikkinchi turiga to'xtaladigan bo'lsak, bu asosiy yo'lda joylashgan. Ya'ni yon qabul jo'natish yo'llarining barchasi asosiy yo'lga alohida o'zining strelkali o'tkazgichlari bilan kelib ulanmoqda. Buning noqulayliklari, demak, asosiy yo'lga bog'lanadigan strelkali o'tkazgichlarimiz soni ko'payib ketishi va undan tashqari har bir yo'lning foydali uzunligi egriliklarga to'g'ri kelib qolayotganliklari. Kristalina burchagi ostidagi sxemani afzalligi 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi yo'llarimizning foydali uzunligiga to'g'ri chizilayotganligi va asosiy yo'lga faqatgina bitta strelkali o'tkazgichning bog'langanligi deb aytishimiz mumkin. Ikkinchi strelkali ko'chamiz bu qisqartirilgan strelkali ko'chalar. Qisqartirilgan strelkali ko'chaning uzunligi oddiy strelkali ko'chaga nisbatan qisqa bo'ladi. Qisqartirilgan ko'chalarni katta yo'l oraliqlari mavjud bo'lgan omborxonalar, yuk hovlilari va sanoat korxonalari maydonchalarida qo'llash ma'qul hisoblanadi. Ya'ni yo'l o'qlari orasidagi masofa 5.5-6.5 stansiyalardagi doimiy uchraydigan yo'l o'qlari orasidagi masofa emas, aksincha, demak, noodatiy kenglikda yo'l o'qlari orasidagi masofa, demak,
katta bo'lgan joylarda mana bu qisqartilgan strelkali ko'chalarni foydalanish maqsadiga muvofiq bo'ladi. Ya'ni bular asosan uchraydi yuk saroylarida, shoxob yo'llarining o'sha omborxonalarga xizmat ko'rsatadigan yo'llar. Mana misol tariqasida yuk saroyini ko'rib turamiz. Bu yuk saroylaridagi omborlarga boradigan yo'llarimiz mana qisqartirilgan holatda temir yo'l yotqizib borilgan har bir omborlarning oldiga. Mana shunday vaziyatlarimizda qisqartirilgan strelkali ko'chalardan foydalanish maqsadga muvofiq ekanligi aytib o'tilgan. İki kristalini burçakli strelkali ko'chalar. İki kristalinari strelkali ko'chalarimiz ko'p yo'llik strelkali ko'chalarni loyihalashda hisoblash va qurish qulayligi uchun iki kristalini burchak ostidagi strelkali ko'chalarni qo'llash mumkin. Stansiyalarning kiruvchi, chiquvchi bo'g'izlari, ya'ni ko'p yo'llik sonlardan iborat bo'lgan stansiyalarni mana shu turdagi strelkali ko'chalar bilan bog'lash maqsadga muvofiq ekanligi nisbatan hisob kitob ishlarini amalga oshirish va qurish jarayonlari osonroq bo'lganligi sababli mana shu ko'chadan foydalanish maqsadga muvofiqligi aytib o'tilgan. Stansiyalarimiz egriliklarga to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa, egriliklarda strelkali ko'chalarni hosil qilishimiz uchun bizga demak yelpig'ichsimon strelkali ko'chalarning turi yordamga keladi. Mana bu vaziyatlarda bu ham o'z navbatida ikki turga bo'linadi. Nokonsentrik va konsentrik yelpig'ichsimon ko'chalarga. Nokonsentrik yelpig'ichsimon ko'chalari ko'chalarida asosan birinchi yo'ldan tashqari bo'lgan hamma yo'llarning radiuslari teng bo'ladi. Mana shunisi bilan ajralib turadi. Konsentrik yelpig'ichsimon ko'chalarida har bir yo'lning radius markazlari bir nuqtada yotgan hisoblanadi. Lekin bu yelpig'ichsimon strelkali ko'chalarimizning D to'g'ri yo'l bo'laklari har bir yo'lga nisbatan juda o'zgaruvchanligi, farqlanishi katta bo'lganligi uchun bunday strelkali ko'chalardan foydalanish kamdan kam holatlarda uchraydi. Bog'lan sifat strelkali ko'chalar. Bog'lan sifat strelkali ko'chalarimiz oddiy strelkali ko'chaga qaraganda demak masofasi qisqa bo'ladi va undan tashqari biz bu bog'lan sifat strelkali ko'chamizni yirik stansiyalarni saralash parklari bo'g'izlarida birga 6 markali simmetrik o'tkazishlardan tashkil topgan bog'lan sifat strelkali ko'chalar ko'p qo'llaniladi. Ularning afzalligi strelkali ko'cha uzunligini boshqa turlarga nisbatan qisqa bo'lishi, barcha yo'llarga o'tkaziladigan strelkali o'tkazishlar sonining teng yoki kam farqliligi, ko'cha uzunligining bir xilligi, yo'l bo'ylab qo'yilgan burilishlarning bir-biriga yaqinligi bilan afzalliklariga ega. Birga 6 markali simmetrik o'tkazishlarni saralash parklarida qo'llash, ko'p sonli saralash parklarining bo'g'izlarini qisqartirish va harakatga qarshiliklarning bir tekis taqsimlanishini ta'minlaydi. Misol uchun, mana chizmada ko'rinib turibdiki, qandaydir yirik stansiyaning saralash park bo'g'izi. Mana bu yerlarda bog'lan sifat strelkali ko'chalardan foydalangan, boy yuqorida aytganimizdek, bir kristalvina ostida 4 ta yo'l bog'lanishini inobatga oladigan bo'lsak, har bir puchok deb aytiladi, puchogimizda 8 tadan yo'l joylashgan. Birinchi puchokda 8 ta, keyin bu yoqda ham 8 ta. Demak, 8 ta 8 tadan oshmasligi kerak. Lekin 6 ta 6 ta ham loyihalash mumkin bo'ladi bu saralash parkining yo'llar sonidan kelib chiqqan holatda. Qisqaligi bilan afzalligiga ega deb aytib o'tilindi. Etilik saralash tepaligidan vagon yakka tartibda o'zi harakatlanadi va u vagonning asosiy maqsadi o'zining kerakli yo'liga yetib olishi. Barcha strelkalarni bosib o'tgan holatda o'zining inersiya tezligi bilan. Mana shu jarayonlarda bo'g'izlarimizning qisqaligining afzalligi mana shu yerda yaqqol bilinadi, ya'ni o'sha vagon yakka holatda o'zining eng chekka yo'llariga bora olishi. Aks holda, agar bu bo'g'izimiz oddiy strelkali ko'cha holatda tuzilib, loyihalangan bo'lib qolsa, unda bu bo'g'izimiz uzun bo'lib ketadi, vagonimiz yarim yo'lda qolib ketadi. Bu esa bu vagonni olib kelib, olib chiqib o'zining joyiga qo'yish uchun ketgan vaqt qo'shimcha manevr ishlarini talab etishga olib keladi. Mana shu maqsadda ham biz asosan yirik stansiya, texnik stansiyalarimizning saralash parklarini, bo'g'izlarini bog'lam sifat strelkali ko'chalardan foydalangan holatda loyihalashimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Va oxirgi strelkali ko'chamizning
Strelkali ko'cha keladigan bo'lsak, tarkibiy kombinalashgan strelkali ko'chalar. Tarkibiy strelkali ko'chalarimiz bir nechta strelkali ko'chalarni birlashgan, birlashmasidan hosil bo'lgan, ya'ni bu yerda mana bir kristallin ichiga joylashganligi yoki ikkilangan kristallin burchak osti hosil qilingan strelkali ko'chalarni ko'rishimiz mumkin. Mana shu shu sababli ham aralashgan, ya'ni kombinalashgan strelkali ko'cha deb aytiladi. Asosan hozirgi kunda yirik stansiyalarni, bo'g'izlarni loyihalashda mana shu tarkibiy qismlardan ko'p foydalaniladi. Yo'llar soni qanchalik ko'p bo'ladigan bo'lsa, demak burchaklar soni, alfalar soni ham shunga muvofiq ko'payib boradi. Temiryo'l qurilish me'yorlari va qoidalarida qabul jo'natish parklarining yo'llari 2 alfagacha belgilab qo'yilgan. Agar stansiya turi ko'ndalang bo'ladigan bo'lsa, istisno tariqasida 3-4 alfagacha davom etadi. Sababi hamma qabul jo'natish parklari demak paralel ravishda joylashadi. Bu esa 20 ta 30 ta yo'llarni birlashtirishga to'g'ri kelib qoladi. Mana bu vaziyatlarda 3-4 alfagacha ruxsat etilganligini ko'rishimiz mumkin. Mana misol tariqasida stansiya qandaydir stansiya loyihalandi. Mana bu loyihalaganimiz mana shu yerdan boshlab mana bu oxirgi yo'lni bog'lovchi bu bog'lash uchun xizmat qiladigan strelkali o'tkazgichgacha bo'lgan oraliqni demak strelkali ko'cha deb aytib o'tdik. Bu strelkali ko'chamiz demak uzunligi yirik stansiyalarda 300 metrdan 500 metrgacha cho'zilib ketishi mumkin bo'ladi. Kichik stansiyalarda 150 dan 300 metrgacha bo'lishi mumkin. Bo'g'izni loyihalayotganimizda shu narsalarga e'tibor berish kerakki, demak poyezdlarni qabul qilish jarayonlari stansiyada bajarilayotgan manevr ishlariga xalaqit bermasligi kerak. Buning uchun bizga albatta tortish yo'llari, berk yo'llar mana loyihalash maqsadga muvofiq bo'ladi. Umumiy olganda strelkali ko'chalarning ahamiyati mana shulardan iborat edi. 6 turdagi strelkali ko'chalarni kerakli joylarda, kerakli maqsadlarda, vazifalarda foydalanish maqsadga muvofiq bo'ladi. Qurilish xarajatlarini kamayishiga, o'tkazuvchanlik qobiliyatini demak oshish yoki tushib ketishiga sabab bo'luvchi asosiy omillardan bittasi bu demak stansiyalarning kirish va chiqish bo'g'izlari hisoblanadi va bu yerlarda albatta temir yo'llarni qurish me'yorlari va qoidalariga qo'yilgan talablar asosida stansiyalarni loyihalash maqsadga muvofiq ekanligi va strelkali ko'chalarni turlarini to'g'ri tanlashimiz muhim ahamiyat kasb etadi. E'tiboringiz uchun rahmat.